turkiyada agar shular qarashmaganda onamdan ayrilib qolardim katta to'y qilmoqchi edik sanjar <laughs> mana mana shu ukam shohid to'yga bilet qilib sotmoqchi edik yo robbulla alamin qaysi millionerni to'yi deydi bu mahallamizda bir g'arib bor şey edi o'sha uyoq buyoq qars qurs koru qilib olib to'y qilyapti desangiz e onajon desam onam voy bolam mani ko'nglimdagi gapni aytding dedilarku и man to'yga kirmayman desam onam e san to'yga kirmasang to'yni nima qilamiz aziz aziz deb mani bir o'n minut to'yxonada qidirdilarda man tashqarida chiqib ketayotgandim şey shunaqa dillariga tegdi deb o'yladimda endi mebel olganda odam tanlab oladi o'tirib oladi yotib ko'rib oladi to'g'ri qiz bola ham tanlayotganda o'ziga mustahkam mebel olgisi keladi bugungi kunda azir <laughs> semirib ketgan deyishi mumkin man biroz gormональniy grija bo'lganim uchun позвоночный grija bo'lganim uchun ves olganman u ko'p ovqat yeyishimdan emas ko'p bora mani ketishimga imkoniyat bo'lgan bu yerdan alamzadalik bilan ketadigan joylarim ketmaganman sabr kosa to'ldi kosaga yetib kelar ekanda bizaniki zirapcha bo'lmaganda kosa bo'lib to'lib to'lib kulib hozir bir yig'lagin yig'lab yig'lab osha kulgiga o'taraganda ham do'stiki lekin bu unaqa tushuncha yo'q davlatdan chiqib ketding vataningdan chiqib ketding yo'q birodar san shu yerda tug'ilding bo'ldi sen o'zbeksan otam tuzalsinlar otam shu holatlarda bo'lsa ham olib borish manga g'oyibidan beradi allohim ishonaman u yerda bu yerda ora chorada kerak bo'lib qolsa ishlatib oti oradigan bir lattadek hisoblayman yomon bolani roli bo'lsa o'ynatib keyin yana chetda yurur bor pulga sotib ololmaganmanda hol mukofotini ishonasizmi bitta moshennik akam bor o'shanga berib ham oloanmizda sheroz bilan juda alam qiladi ukaman qani bitta san'atkori <laughs> uchun muxlis yozadimi vazirlikka ozodbek akamga mana shu bolalar olsin xizmat ko'rsatgan <laughs> shu bolalarni qachon nomzodga qo'yinglar <laughs> xalq tanlasin birodar <laughs> shogirdlari xalq artistiku shaida ramedova loyiq emasmi xalq artistiga bitta diplom berib qo'yishsa ham bo'lardi mana shu yilning eng kuydirgi aktyori yilning eng kuydirgi kadri shuni ham kuydirgi qilib misol uchun foydalanadigan bitta latta короче desa bo'lardiyu to'g'rimi de berilmadi aka bitta dona donabundoq faxriy yorliq o'ttiz ming so'mlik faxriy yorlig'i ko'tarib biza qanaqa baxtli yuramiz bilasizmi qabulimga bepushtlikdan aziyat chekayotgan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi ularni homiladorlikka tayyorlashda mamalin va spiralin preparatlarini tavsiya qilaman hoziroq qo'ng'iroq qiling yetmish bir kodi bilan ikki yuz nol sakkiz nol yetti o'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan voliydam restoranini tavsiya etamiz aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi boliydam restoraniga taklif qilamiz eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi voliydam restoranining manzili algoritm dahasida marhamat qiling voliydam restoranning xizmatlari faqat siz uchun assalomu alaykum cho'tki tv kanalini doim kuzatuvchilari barchanglar bilan yana g'oyibona ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz cho'tki tv kanali manzili o'zgarmagan volidam restoranida suratga olyapmiz biz mehmon tanladik aynan mehmonimiz bugungi kunga qadar iltimoslarimizni takliflarimizni qabul qilgan lekin rad javobi bilan bizni siylagan inson aktyor aziz rametov assalomu alaykum assalomu alaykum kelganingiz uchun katta rahmat bizni kanali va sizni kuzatadigan muxlislar bilan bemalol musofirlarimiz bilan ko'rishib olishigiz mki aka kattakon rahmat avvalambor assalomu alaykum bizlani kuzatib turgan aziz vatandoshlar aka uka opa singillar ustozlar musofirdagi aka ukalar ustozlar tanijoninglar sog' bo'lsin tanijonimiz sog' bo'lsin man juda yam xursandman aka bugun ancha ko'ngil xotirjamlikda siz bilan diydor ko'rishib turganimdan rahmat aziz bizni ichki qonun qoidamiz nizomimiz bor biz bilan kechadigan vaqtingiz va suhbat savol javoblarimizni hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi agar shartimiz ma'qul bo'lsa kameraga ma'qul deb berasiz <Öz en shot> ok, shartingizga uh... bitta iltimos bilan murojaat qilmoqchi edim yo'q demasangiz agar tafakkurim yetmagan javob bo'ladigan bo'lsa savolga javob o'tib ketsak bo'ladimi javob bu savolga javobim yo'q deyishingiz mumkin javobim yo'q balki hali e, yetib kelmadim bu savolga javobga deb o'tib ketsam bo'ladi demak juda bir qiyin savollar berasiz yo'q yo'q unaqa emas demak ilk <laughs> savolimni e, ro'yxatdan tashqari boshlamoqchiman aziz bizni jamoadan bizni kanaldan va shaxsan mandan xafa bo'lishligiga sababchi bo'lgan o'zbekiston respublikasini har bir nuqtasini kezib o'tgan piarlarni shohi sabab bo'lgan ana shu yigitda bo'lgan suhbatimizni qaysi joyidan norzo bo'lgansiz o'zi aslida javobim yo'q <laughs> bu savol ancha oldin yopilgan endi, endi biroz dilog'rili bo'lgan yani. o'sha şey siz aytayotgan kimgadir kimdir nimagadir sabab bo'ladida man bir misol shu bola sizni oldingizga kelib shu intervyularni qilishida ota onasi avvalambor ota onalari ustozlari uni tog'lari sababchi bo'lsa lekin o'sha şey piar darajasiga chiqishiga bir og'iz birozgina burilish yaratishda sababchi bo'lgan biz ham ishtirokchimizda balki hayotimda man ham mani hayotimda mana shu keng ommaga mana shu keng maydon degan so'z juda yam bugun ommalashdi işte, mana shu maydonga mana shu insonlarni aka ukalarni opa singillarni mehriga qozonishda sababchi bo'lgan insonlarni behurmatlik qilgandirmanki manga bu hayot qaytardi deb keyin tushundim boshida bu narsani biroz yoshlik qilib fikrladim lekin a, bu narsa bor ekan demak qayerdadir man ham aniq bugun eslolmasam kerak endi jaholat davrida ko'p kunlarim bo'lgan который eslolmaydigan rostdan ham shulardan ham biri shu eslolmagan kunim bo'lgan bo'lsa kerakki что manga bu narsalar bir ibrat sifatida qaytdi yaratganga shukurki shunaqa qaytdi bundan battari bo'lishi mumkin edi shuning uchun biroz uzr so'rayman sizdan aka demak buni juda ham jiglab ochishimiz shart emas esdan chiqarildi mani fikrimcha buni eslaydigan anaqasi yo'q deb o'ylayman eslashga bir toshi yo'q va bundan ibratli bir Uh, suhbatni mana shu yergacha edi tushunarli ho'p endi yaxshiliklar haqida gaplashamiz aziz rametov shov shuvlar bilan yaxshi ma'noda bo'ydoqlik safidan chiqdi bo'ydoqlik safidan chiqqunga qadar bo'lgan aziz rametov bilan <laughs> hozirgi aziz rametov farqi birinchi savoldanoq sezilib boshladi <laughs> azizi uh, o'zi sezgan narsalar haqida gaplashaylik to'ygachami to'ydan keyingi aziz qiyin savol berdingiz endi uylangan oka ukalarimiz bilishadi baribir ta'sir bo'lar ekan sizni nafaqat o'zgarishizdi sizni fikrlaringiz o'zgarishidi agar sizni fikringiz o'zgarmasa o'ziz nima postupka qilsangiz ham nima holatda bo'lsangiz ham o'zgarmas ekanda odam keyin ota onam keyin aka ukalarim которыеn manga ishongan yonimda mana sanjar ukam bor ishondi manga akam bor ulug'bek ishondi behzod ham <gazotakim> bor shuhrat aka ham bor ho'ktam akam juda ko'p inson yaxshi insonlar ishonishdi menga. <gazita> qo'llashdi qo'llab ishonishdi va meni o'zgarishimda uh, jamoa bo'lib Men shuni tushundimki bir insonni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz bitta o'zingizni kuchingiz yetmas ekan u sizni qayta o'zini domiga tortib ketar ekan agar shu insonda biroz misol qarindosh urug'chilik biroz yaxshi bir kichkina bo'lsa ham shu bola o'zgarishiga ishonaman o'zgargandan keyin jamiyatga foyda olib keladi shu bola deb ixlos qilgan insoningizga jamoat bilan yondashishingiz kerak ekanda bitta o'zigiz bo'lsangiz o'zini domiga tortib ketishi mumkin ekan man который manda bo'ldida misol bu narsani отрицать qilgandan foyda yo'qda aka misol ibrat uchun ko'p intervyular berdik ibrat uchun xatolarimizni tan olib aytdik bu ota onamizni yuzini shuut qilish uchun emas bugungi kunda u каждого своя это deydiyu rus tilida правда ну не то что правда правда shunchalik achchiqki chunki hammani o'zini pravdasi no, borda pravda. pravda shuning uchun achchiq uh, doktirga borsangiz anaqa qo'yadiku diagnoz tashxis bugun hammani o'zini tashxisi borda ekart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan ekart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi deard kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va ba batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekor mohir ustalar tanlovi bugungi kunda hammani o'zini kasali bor qo'pol aytganda kimdir uh, нервный kimdir bu bu hammasi qaramlikka keladida baribir kimdir yaxshilikka qaram kimdir biroz нервы успокоить qilish uh, uchun relaksatsiyaga qaram ochiq gapda kimdir tabletkalarga qaram kimdir tablet kimdir laykga like qaram to'g'risida kimdir uh, unga qaram kimdir bunga qaram lekin shu qaramlikni jilovlab olish kerak ekan shuni biroz tushuntirib harakat qilishdi biroz misol ko'rayotgan insonlar hozir aytishi mumkin aziz baribir qolgandir deb albatta kün, kün, lekin, uh, kosa kosa... Ki, bu narsa bir kun ikki kunda bo'lmaydi yillar davomida sizga kirgan narsani bir kun ikki kunda chiqara chiqarolmaysiz zirabcha bo'lsaki mayli zirabcha bo'lsaki mayli lekin pichoq suyakka taqaldi degan so'z borku endi baribir <laughs> sabr kosa to'ldi kosaga yetib kelar ekanda bizaniki bir zirabcha bo'lmaganda kosa bo'lib to'lib to'lib kulib hozir bir yig'lagin yig'lab yig'lab o'sha kulgiga o'tar lekin rahmat deyman rahmat rahmat bilan ish bitsa mayli shu insonlarni har işte kuni kelib ishdan kelganda oyog'ini oqalagim keladia rostdan bu anaqadir bir akam bo'lsin ota onam bo'lsin do'stlarim bo'lsin shu rahmat deb rahmatiz kamda de. million dollaringiz bo'lsaki ularga bir sovg'a salom moshina olib kelib bera olsam niyat qilaman lekin shuni shu şu insonlarni o'zimni spiskam bor har bittasiga bo'ladiku man xudo xohlasa ishonaman qo'lim pul yaxshi ko'radi juda barokatli qo'lim lekin o'sha barokatni buzadigan o'zimizda har <laughs> bitta insonni qo'li barokatlida bu insonni niyatiga bog'liq ekanda abduvosid aka niyat bilan agar <laughs> to'g'ri ixlos bilan to'g'ri yondoshsangiz o'sha pul keladi va o'shani ishlatasiz misol abduvosit akamga sovg'aga yo robbil alamin bir hadya bergin o'zingni bir molu dunyoingdan bergin yo robbiyo deangiz keladida de, shu pul qayerdandir keladi lekin shuni sizga ishlatmaymanku man boshqa problemam ham chiqib turadida mana bu yerda lekin sizga deb so'raganman shuni sizga ishlatmasam keyingi safar kelishi biroz qiynalarekanda haqiqatdan aziz bugun man siz bilan suhbatdosh bo'lganim uchun emas operatorlarimiz sanjar ham o'zi uchun bilib qo'ysh uchun bitta nasa aytaman bemalol biz tog'da dam olayotganimizda e, aziz qo'li ochiqligini aytib eslayapman hozir yuz dollar maydalab bozor qilib chiqib ketgandik tasodifan bozorda yurganimizda ya'ni o' tog'dagi bor yurganimizda azizni ko'rib qoldik azizn shu yerda biza bilan birga dam olayotganlarni mehmon qilaman deb bizdan ko'ra bir uch barobar pulni maydalab judayam bir tanta yigitligini o'shanda ko'rganman haqiqatdan hozir gaplari yolg'on emas haqiqatdan qo'lida pul turmaydi bu bolani ko'p pul kelishi mumkin barakatli lekin bir birpasda puf changda de ish lekin bu buochiqlik bo'ldi endi bu yog'iga xoti bor rais kelganlar hozir raisjon to'g'ri aziz keyingi savol to'ygacha azir rametov uylanayotganligini oshna g'ayni aka ukalariga tanish bilishlariga aytgandan keyin ye ukam san to'yingni joyini aytgin to'yni kunini aytgan man anu mana bu deydiganlar bo'lgan bizada bo, ham bo'lgan bu narsa lekin to'y kuni to'ydan ikki kun oldin tim bo'lib qolishgan holatlar ham bo'ldimi ya'ni to'ygacha ham azizga qadrdon aka qadrdon do'st bo'lib turib keyin u do'stlik u qadrdonlik to'y kuni esdan chiqib qolgan holatlar ham bo'ldimi aziz qalbiga teggan ishnib qo'yasizda misol uchun odam oldi pul qulpunak qo'yaman deysiz to'rtta non qo'aman deysizda o'zingizni pulingizga ishonib qolasiz lekin mandan mana bu narsa deb yuborgan odamni o'zi ham yo'q bo'lib qolsa u to'y kuni odamni hijolat qilib qo'ydi shunga o'xshagan holatlar ham yani bo'ldimi shu haqida vayllar ko'pa hozi <laughs> <laughs> abdu <bu gene> <laughs> <Bu>, bo'lgan <laughs> ekan qalbida <laughs> <ya>. olib <laughs> qo'ygan ekansiz shu narsa bo'lmasligi uchun abduvasi akajon shu narsalar bo'lmaslik ko'rmasligim uchun hmm, ota onamga aytdim adajon onajon iltimos qilaman gap bir yoshim o'ttizdan o'tib uylanganimda emas gapki <coughs> bir muxlislarim bordir mani ham to'rtta bo'lsa ham baribir bo'ladiku kuydirgi ukalarim bordir biroz xato qilib lekin ota onasini yaxshi ko'radigan biroz bir sho'xlik qilib adashgan lekin o'sha katta to'y qilaman deb uylanolmay yurgan lekin tagida moshinasi borda shuni shundoq sotib turib yarmiga to'y qilib yarmiga yana qarz anaqasi bilan moshina olib yursa bo'ladigan imkoniyati bor <laughs> ukalar bor edida man ko'p ko'rdimda keyin katta to'y qilmoqchi edik sanjar mana mana shu ukam shohid to'yni bilet qilib sotmoqchi edik yuz bir million so'mdan osiyoda konsert qilib endi baraka topishsin san'at ahlida bir biriga mehr oqibat boshqa kasblarga o'xshab kuchli bilasiz har birlari kelib berishadi iltimos qilib aytsangiz samarqandda qimmat to'y bo'lsa ham qoladi baraka topishsin to'g'risida chunki juda yam bir oqibatli deb bilaman man misol uchun -so -so, xonandalarni aktyorlarni shuni o'yladik keyin sanjar ham shu fikrni aytdi okay, aka dedi shu şu... o'tib bitta taksist bilan gaplashib qoldikda bir xullas moshinasi sal anaqa bo'lib aka uylanmoqchisan katta to'y qilish kerakda lekin muxlisingiz man aka siz ham uylanmanigiz man ham onamga aytaman azakam uylanmaganlaryu man ham keyin uylanarman deb aytaman onam har doim ey azakangga qarab mundoq qaradikda moshina sotib aka moshinamni sotib uylansam qaniydi katta to'y qilish kerakku dedi keyin biza o'ylab qoldik karantinda yurtboshimiz judayam bir chiroyli anaqani targ'ibot qilib berdilar ikki yuztalik to'y misol uchun mundoq olib qarasangiz butun dunyoda butun dunyoda eng milliarder odamlari oldingi o'zbegimni eng bir e, nochorlanib qilgan to'yidaki bo'lardida man oldingi to'ylarni eslayman besh yil oldingi millionerni to'yi deb o'ylaydida kelgan odam musofirdan kelgan odam chet eldan kelgan odam yo robbilla alamin qaysi millionerni to'yi deydi bu mahallamizda bir g'arib bor edi o'sha uyoq buyoq qarz qurs qilib olib to'y qilyapti desangiz dudo qarab u нас миллионеры так свадьбы делают derdi endi baribir dunyoni yarmida aylanib keldikda mana shu kasbimiz bilan allohimga shukur davlatimizni bir iltifoti bilan keyin shu fikrga keldikki ikki yuztalik bo'lmasa aka zo'r pul ko'tarardikda ichiga moshina qo'ymoqchi edik jentra qo'ysak ham misol uchun sakkiz yuztalik joydan yuz dollardan hisoblasangiz qirq kun to'y bergandakyin ikki kun chunki onaxonni rosa kutishdida o'zbek eli mandan ham ko'ra man endi misol bu oilani bir zarrasiman deylikda dey, misol uchun ota onamni qachon to'y bo'ladi shu farzandini deb kutishdi ota onamni anaqa hisobidan chiroyli bir to'yni anaqasi bo'ladi deb o'yladikda de, buyoqda bir, bir buni anaqa tortyaptida bizani a yani, tushundinizu pul pul qilishni bilamizda biza qayerdan chiqarishni aka misol o'zimizni sohada keyin sanjar aytyapti ho'p shu pulni qilarsiz deyapti siz nimaga san'atda qoldingiz mana shu umuman o'zizni aktyorlik или xonanda kasbini buyog'iga yaxshilikka ishlataman dedingizku deyapti man aytdim to'g'ri yaxshi bu ham yaxshilikka ishlatganiz bo'lmaydimi dedi agar ikki yuztalik to'y qilsangiz o'sha kuydirgi ukalaringiz ko'rib ana onajon ikki yuzta ayol bilan to'y qildi man ham qilay degan bitta bo'lsa ham odam uylansa sizga bu inshaalloh so. karim birdedi bir ajrini olarsiz aziz aka dedi man aytdim sanim kuydirgidan shunaqa gaplar chiqsadedim u ham bir kuydirgide keyin onajon desam onam voy bolam mani ko'nglimdagi gapni aytding dedilarku voy bolajonim voy o'zim o'rgilay mani ko'nglimdagi gapni aytding bo'ldi onajon ikki yuztalik qilib mahallada qoramiz desam yo'q yo' yo' dedia <laughs> manga osiyo akangni to'yida do'stlarim o'sha şey, va'da qilishgan dugonalarim gapdagi to'y to'yini qilamiz deb o'sha şey, ko'p do'stlari bor misolda dugonalarim feruza muradovna там hayba opam umuman shena opa umuman do'stlarida teatrdagilar hammasi ular ham jahlku ko'z tegmasin oshyoda ikki yuzta odam qanaqa bo'lar ekan desam yoyib yoyib bo'lar ekan osiyo baribir qilding nima qil yo'q ikki yuztalik degan so'zni man targ'ibotini baribir intervyularda aytaman shu bilan onaxonga ham otaxonga ham yoqdi osh beradigan bo'ldik oshda teatrdagi ustozlar aka ukalar erkaklar kelib bir uh, chiroyli qilib niyat qilib duo qilib ketishadigan yani, bo'lishdi işte, и e, man to'yga kirmayman desam onam e san to'yga kirmasang to'yni nima qilamiz yigirma minut o'tirib chiqib ket bolam dedi keyin uchta kostyum shim kiyib oldim qarang bo'layotgan voqeani to'y uchun nikoh uchun uch xil kostyum shim qilib oldik to'yga kiyamiz deb onam bundan o'n besh o'n uch yil oldin Iı, man uylantiraman deganlarida de, man amerikaga ketib qolgandima malaka oshirgani onam o'sha yerda qolaman deb o'yladim и o'shanda shu cho'ponni kiyasan deb niyat qilib olib qo'ygandilar bolam shuni keyin man aytdim ona pricheska buziladiku dedim desam bolam man niyat qilganmanda dedilar keyin e man kiymayman onam deb yana biroz erkalik tutdida qarangda bolalikda endi onangizga anaqa qilasizda yetmishga kirsangiz ham onangiz to'qsonda bo'lsa onaga erkalik qilasizda baribir deb eshitganman ustozlardan aka ukalardan modern sergeli bu o'zbek va turk memorlari tarafidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi eko bog' zamonaviy bolalar bog'chasi sport majmualari tibbiyot klinikasi kafe restoran va futkortlar bularning barchasi aynan mana shu majmualar bundan tashqari mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yer osti avtomobil turargoh xizmatingizda keng va shinam terrasalar savdo ko'ngilochar majmualari finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari bularning barchasi ox Development kompaniyasining modern Sergili loyihasida Modern Sergili baxtli hayot kaliti hoziroq xonadon xarid qiling va yuz foizlik to'lov asosida o'n besh chegirmaga ega bo'ling shoshiling xonadonlar soni cheklangan ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling keyin sanjarga sanjar yoningda bo'lib turaversin bolam san baribir azizni ko'ndira olasan dedilar yana shu kuydirgiga taqalyaptida sanjarga bu ololdi to'yga kirishdan oldin bekis aka yani, bitta kiyib kirib chiq bo'ldi yana anaqangni qilamiz deyishdi işte. olovnur aka bobur akam arslonov kuyov jo'nam bobur aka rahmatullayev endi qadrdonlarda -no o'sha yerda işte, to'yda besh minutga ki kiydirishdida işte aka shu bilan cho'ponni yechmasamde sunnat to'yida o'tirgandak o'tirdimda <laughs> <laughs> yozishibdi kommentariyada aziz aka sunnat to'yi bo'lyapti mana to'yni o'tkazib yubordin sunnat to'yini ham deb qo'yaverdim shu bilan aka ikki yuztalik bo' yigirma minutga ki kirib rasmga tushib qolib ketdimda bir qirq minut o'tirib qolib ketdim keyin shukurlo akamdan man uzr so'rayman shukurlo akam man yaxshi ko'raman bir og'iz iltimos qilganimga uchib keldilaryu imron bilan shukurloh akam man lekin isroilov shukurullo akam isroilov ustozdan man juda ham katta uzr so'rayman so'raymankirib aziz aziz deb qidirib yuribdilarda a man anaqani kuzatab shohruh man judayam yaxshi ko'rgan bir san'atkor shohruh reperni kuzatib chiqdim o'shandan chiqib ketaman deb shukur akam kelib qoldilarda shuhruhxon bilan ko'rishdim kirdim shu bilan shohruh reperni kuzataman chiqib shukurulloh akam kelib qoldilar man уже chiqib qo'ydimku kirsam qolib ketaman yana aziz aziz deb mani bir o'n minut to'yxonada qidirdilar qidirdilarda man tashqarida уже chiqib ketayotgandim shunaqa dillariga tegdi deb o'yladimda de. endi baribir tabriklamoqchi bo'ldilar endi ko'zlarini oldida bolalikdan yurganmiz san'at ustozlari ichida baribir shu bilan keyin dillari og'rib qoldi man shukurlo aka imron uzr so'rayman imronbek to'yda aytasan aytadi deb de, vijdonan man duet o'zini qo'shig'ini duet tarzida konsertida ham aytdida 'shu to'yda tez kunda to'y bo'ladi o'sha qo'shig'ini yuragim sezadi keyin to'yda man chiqib ketdim shuni o'zi man uchun aytgan edida man iltimos qilganimdan bo'lgan narsa edi keyin imrondan ham uzr so'rayman man judayam yaxshi ko'raman shu san'atkorni to'g'risida qo'shiqlarini umuman odoblarini insoniylik insonni motivatsiya qilishlarini yaxshi ko'raman motivatsiya qiladilarda yurakdan yondoshadilar motivatsiyaga yaxshi ko'raman qo'shiqlarini uzr so'rayman ming bor kattakon rahmat qo'llab quvvatlaganinglarga aka shu bilan to'y ikki yuztalik bo'lib o'tdi shundan keyin uch kundan keyin ko'chada yana xuddi mana qarangda behikmat o'lmas bu dunyoda yi bitta bola aka siz uylanganingizdan keyin ha ke, shu <coughs> gapni aytdi aka uylanganingizdan keyin onamga rozilik berdim mana mana azi seki uylandikku uch kundan keyin bo'layotgan gap aka man ham bir yuz elliktalik ikki yuztalik qilib qilyapman chiroyli bo'lar ekanku kamchilik okay, bo'lsa ham baribir dedi man aytdim и nima dedi yana moshinamni sotdim yarmiga yana kreditga moshina oldim aka xotin yoniga qoladiku dedi malades <laughs> demak to'yda azizni to'yda hech kim парод qilmadi д qilishga imkon yaratib bermadik <laughs> to'yini bergan san'atkor do'stlarim biladi o'zi hali ham kech emas <laughs> baraka toping aziz keyingi savolim azizni boshiga shu paytga qadar tushgan eng og'irlarga qaysilariga chap berib ulgura oldi qaysilari og'ir o'tdi agar ularni og'ir desam bundan ham og'ir kelishi ham mumkindai aka ota onani yo'qotmaguningizcha ota onani borini или ota onani zorini или ota onani xorini tushunib yetmas ekan inson pul pulni ham agar qadriga yetmadingizmi hayot o'zi bilar ekanda bu tabletkalar hayot tabletkalar dorilari o'zini tuzatadigan programmalari bor ekanda alloh hazajallarni farishtalari bor deyishadi misol uchun o'sha farishtalarni ishida endi deb o'ylayman man misol uchun butun kontrol qiladida de, butun deb bu o'ylayman tasavvurda aka misol сказkada qarasin shaxsiy qarashlar shaxsiy qarashlar deylik misol eng g'aribimizdan eng boyimizgacha baxtli insonlarmizde biz tug'ildikda nafas olyapmiz hidlayapmiz обнимашки же свадьба kechqurun yolg'izemasmiz ochiq gapda yonimizda bir misolda sevgan qizimiz bor чувствуем aka o'sha narsani mundoq bu sani уqilyapti kimdir sizni yaxshi ko'radi farzand или каyf shuni hammasini me'yori bor ekanda b ыбират сам или говно или жизнь только me'yor man <muchinan>, tushunaman odam meb an shohruhxon indisky shohruxxoni kinosida gap borku mebel olganda odam tanlab oladi o'tirib oladi yotib ko'rib oladi to'g'ri qiz bola ham tanlayotganda o'ziga mustahkam mebel olgisi keladi lekin o'shani tanloving to'xtaganda to'xta o'tib ketma shuni afsrab avayla qolgan mebellar ham qanaqaa qoa rahmat dima dema mana shuni magкийligi mana shuni удобныйligi tushdi sanga sanga bu dunyo imkoniyat beryapti sevganingga tegishingga ota ona imkon beryapti sevganingga yaxshi ko'rganingga tegyishingga bugungi bolalar ham toparman tutarman aka hozirgi oldingi bolalar yoq misol uchun e, unga beraman boyga beraman boy bu kambag'al yo'q hozir kechirasizu boylar o'rtoq поддержать qilyapti bu ham boy demak boy o'rtog'i bormi uchta i̇şte, bo'ldi bu bola boy bo'ladi chunki bu bola marketolog bu bolalar investor bir biri bilan a bu bola soldat deylik soldat deganda oyoq ishlaydigan bu marketolog bu investor uchalasi bir biriga bo'ldi bu bola ham e boy buni o'rtog'ini o'ylama mana shu bola mebel senga to'g'ri keldimi shular boy qiladi chunki bu oyoq ishlaydi ertalabdan kechgacha yuradi mehnatkashda bu mani fikrimchada shuning uchun qizlardan biroz iltimosda shunaqangi qizlarimiz bugungi kunda go'zal abduvosid aka shunaqa chiroyli malohatli salonlarimiz ko'pligidan emas salonchilarimiz zo'rligidan <laughs> <laughs> yo'q o'zligi salonchi bo'lib ketishdida hozir aka ko'z tegmasin ha o'zligi hozir шкоlada это же everybody живите кайфуйте это же мы родились просто знаете, в меру все чтобы завтра поддержать свои родные deydiyu ota onangni do'stingni qadrdonlaringni oilangda bo'lish uchun san kerak ekansan совсем kayf qilib yuborsang anai чувствоlar uxlab qolar ekandaa kayi bo'lib qolasan o'sha uxlab qolar ekanda abduvosid aka boshidan o'tgan tabiiy akajon manchi kino olaman deb tatib ko'rgan narsalarim bu kino olaman deb shu haqida mana qaram ka degan kinoyimiz chiqyopti stavka youtubeda ko'rishinglar mumkin tizerini qaram azrametov rametov qaram deb yozsangiz biza специально besh yil davomida olib kelyapmiz bu kinoni besh yil davomida biza чтобыki shu kinoni bu narsa san'atkor uchun noto'g'ri san'atkor если бы я deb o'ynab qo'yaverish kerak lekin man analitikada yaxshi ko'ramanda shu narsani tushundingizu oxirigacha bilib bolalarni чtobiki to'xtatish niyatim bo'ladiyu nimadirdan to'xtatish uchun o'shani пережат qilmaguningizcha u bola sizga ishonmaydi u mana shuni boshidan o'tgan shu biladi bekorga gapirmayapti deydi miyasi birov emas miyasi aytadi ko'rib o'tirganda shaytanat filmini misolda bitta fikrda olinishida tohir malik ustozimizni ruhlari shod bo'lsin hissalari kattada tohir malik ustozimiz biroz qamalgan ekanlarda ana o'sha yerda mani fikrim bu o'sha yerda shaytanat filmi kitobi to'liq anaqasi bo'lgan ekanda ishlangan ekanda qarangda yerda agar shu narsalar bo'lmaganda bu darajada ishonuvchanlik ishonadigan film chiqmasdi ishontiradigan hozirgacha ko'ramiz etim jimirlaydida ko'rib o'tiraman biroz etim jimirlaydida dialoglardan holatlardan yo allohim shukur o'zingga shu kunlarda de tug'ildik deymanda allohim o'zingga shukur shu kunlarda o'tib kelgan ota onamga shukur shu o'sha девяностый deydiyu o'ha to'qson bor haqiqat mana siz ham девяностый l o'tirib olibsiz keyintukia borib kelgan bilishadi odamlar yo'q ho'p shu bo'lgan bo'lganu aziz keyingi savolim shundan iboratki ediki man savolni o'zgartiraman aziz qizlargami qizlar azizgami ko'proq oshiq bo'lgan degan savol qo'ygandim lekin savolni ozgina переделка qilaman aziz uylangunga qadar sevib qolgan va azizni sevib qolgan qizlarga bugun nima gapi bor to'yga qadar chunki nimaga bu savol berayotganini aytib qo'yin sababini hozir rasmi qo'yilgandan keyin manga ikkita uchta odam yozdida vay vay ha desam judayam muxlislaringiz orasida asosan qizlar ekan yaxshi ko'radigan rahmatuai z gaplaringiz bo'lsa yo bolalar siz sevganar sizi sevganlar koş, ham qoraqoshq qo'shig'idan bolalar ham rosa bir taqdiremas ekand yo'q unday ham emas endi bitta fikr aytsam maylimi bu men o'zim uchun aytayotgan narsam emas shunaqa maqol borda bu mani maniki emas aka просто maqol yana onam ham otamdan oldin sevgan sevgani maktabda bo'lgandir degan bitta kinoda maqol eshitgandimda shu uchun har bitta inson to'yidan oldin baribir sevgani bo'lishi mumkinda misol uchun bilmaysizda endi evet. de. bo'lishi mumkin shu uchun man o'sha şey sevi sizni sevganlarnman общаться qilgan qizlarni er turmush o'rtoqlari bilan do'stman do'stman misol uchun man do'st bo'lganman ular bilan общаться qilganda man bo'rttirib yubormaganman man har doim o'rtada anaqa olganman evet. distansiya evet. olganman do'stona общаться qilib ko'rasiz mana uchrashuvga ham olib chiqqanda gaplashib ko'radiku uchrashuvga chiqqanda chiqqandaki narsa shuning uchun man ularga rahmat deyman ularni erkak mujik настоящий ular o'sha qizlarni baxtli qilib yashayapti baxtli qilib a man годеныш короче baxtli qilolmadimda uylanolmadim subutimda turolmadim ularni bir uyga olib kira olmadim мужик bo'lib ularni bir oldida paroy turib bera berolmadimda shuning uchun e, majbur bo'ldimki что mani e, hayotda jilovlaydigan oladigan qizga uylanishga chunki mani subutsizligim e, baxtsiz qilib qo'yishidan qo'rqdimda u qizlarni to'g'risi aka u qizlar золотой man ularga arzimayman mana dasturxon turibdi men ularga sochini tolasiga arzimayman lekin shunda ham onamga kelin bo'lish uchun suhbat qurgandirda onamga kelin bo'lish uchun man man uchun emas sardvos aka man subitsiz bola edim labzimda turolmaydigan o'sha narsadan ular ham xohlamaganda ularni o'zligi xohlamagan man tashlab ketmaganman ularni har bittasi tashlab ketgan mani shunga ularga aytadigan gapim вы молодцы вы сделали правильно sizlarga kattakon rahmat lekin duo qilinglar iltimos man shu qiz bilan baxtli bo'ling man har <laughs> biringlarni do'st deb bilaman ota onalarni ota ona deymiz biza to'g'risida bu bugungi kunda bugungi современный olamda нормальный явление bu akajon qaraydigan narsa emas bunga rahmat deydigan do'stmiz onalarini ko'rsam onajon deb yugurib borib xizmat qilaman mn akajon to'g'risi uyda ketmon chopish kerak bo'lsa belim og'riguncha yotib qolguncha chopadigan bo'laman shuning uchun ularga kattakon rahmat deyman faqat ular ham duo qilishsin mani oilam mustahkam bo'lsin ota onamga xizmat qila olay shu oilam bilan biz oilaviy do'st bo'laylik to'g'risida современный мирda yashayapmiz bir birimizga dushmanlikni o'ylamaylik ham hatto eng dushmanlik mana shu yerda boshlanar ekanda aka mana shu yerdan boshlanar ekan qarg'ishdan boshlanar ekanda juda og'ir bu tuyg'u judaham kuchli aziz sevgi muhabbat tuyg'usi aziz uylanganidan keyin ham sevishni davom etayotgan qizlarga nima gap bor kecholmayotgan qizlar ham bor hayolin aziz uniki yo'q endi u это же романтика это же хорошо давайте повечеподумать по пять минут о друг друге deydiyu besh daqiqadan o'ylab chiqaylik bir birimizni qalban yo'g'e baxtli bo'linglar saodatli bo'linglar manga baxt tilanglar ko'raylik ertaga xudo xohlasa man aytdimu tez kunda boyib ketaman ikki uch to'rt <laughs> deganlaridek xotinimdan ruxsat so'raganman aka unda yaxshi ma'noda yaxshi ma'noda nimaga unaqa yo'q <laughs> yo <laughs> yo shunga loyiq bo'lsam agar <laughs> lekin man bitta gap aytaman nechta xotin olasiz дальше man bilmayman lekin sizga man yaxshi ham yomon ham tilagim qarib bujmayib ketguncha mana shu ayol bilan baxtli bo'lib keting вообще qariguncha oxirgi umringizni oxirigacha mana yo'q qaraganda unga qaraydigan yoshroq' kerak o'zimni xotinimga qaraydigan yoshroq kerak man hozir adamga aytaman adajon man давай sizni desam adam давай deydilar onam ham давай deydilar чте то давай bo'lib ketmayapti hamma qo'shgani bilan qo'sha qas yo'q qo'shgani bilan qo'shia qarisin okajon ho'p keyini ilhz tagida zili bor yomon bola ekan suyuq ekan kelin yaxshilab ushlaonjilovni cчетки ushlab olgan keyingi savol hayotda juda ko'p uchraydigan so'z bor aziz pul deydi qo'lni kiri deydi aziz rametov uchun pul qo'lni kirimi yoq hayotda muhimlik darajasi qay darajada yo'q men hech qachon pulni qo'lni kiri deb qaramaganman hech qachon og'zimdan bu gap chiqqanmi yo'q umuman. sanjar ham biladiy uch yildan berimi aka mani og'zimdan bu gap chiqmagan pul bizani e, nafsimizni qondiradigan omil deb bilaman nafsimizni misol uchun nafs deganda yaxshi ma'noda ham aytaylikda aka ehtiyojimizni qoldiradigan bir omil hech qachon pulga hurmatsizlik qilish kerak emas lekin do'stlarim yaqinlarim или e, o'sha jaholatda şey, yurgandagi do'stlarim kayf qilgisi kelib qolsa или man qarab turolmaganmanda aka okay. shuning uchun chetdagi bir xil ko'rgan odam qo'lida kredek ishlatadida degan bo'lishi mumkin u pulni o'zi topmaganda ota onasi topgan deyishligi ham mumkin to'g'ri ota onamizni pulini baribir ishlatish nasib qilganiga shukur avvalam bor ota onamizga berganiga shukur lekin o'zimiz ham bir uch oyda to'qson ming dollar topganman o'sha eslayman şey birinchi katta pul topganim uyga kirmaganda aka faqat bozorlik qilib kirilgan lekin onajon mana deb qo'llariga rossiyada koyasilarmi uch oyda to'qson ming dollar topganam o'sha oyni o'zida yo'qotgan o'sha oyni o'zida ku bu arslon izdan <laughs> filmiga biroz oxirlarida abdulaziz akam onam rustam risibekov katta endi anaqa bo'lganda abdulaziz mirlaziz akam katta investitsiya tikkanlar xudo xohlasa mana qo'shni davlatlarga ge, dunyoga chiqmoqchimiz 'shu arslon izdan bilan keyin biroz safarga ketganlarida akajon yo'q demasangiz man yana дополneniyя qilmoqchiman desam ukam san bilan qanaqa sanga mehr bergan bo'lsam xuddi shunaqa qoladi bosur deganlaridan keyin o'sha moskvaga kinoga borganman и o'sha puldan ozgincha yana bo'ladiyu kinoga ishlatib uyoq buyoq lekin katta pul ketdi akamga kattakon rahmat deyman mirlaz akamga otamga onamga misol rixsvoy rustam rixsbekov o'rtog'im misol ko'plarga rahmat deymanda shu film orqali va rossiyadagi o'sha kinokompaniya mani chaqirib uch oyda qo'limga mani odam o'rnida aktyor o'rnida <laughs> ko'rib <laughs> qo'limga kuniga ming dollardan yetti yil oldin qolib ketsam bo'lar ekan deymanda hozir ham bemalol hozir to'rt besh mingga chiqqan bo'lardimda harakat qilib lekin hali kech emas aka agar shu xarakterda qolib ketganimda o'sha yerda yo bir portlab ketgan bo'lardim yo bir bombani shu film masalasida o'zingiz gapini ochganingizga aytaman aziz man ozgina mish mish gap eshitaman mish mish bu haqiqatmi azizni qamab qo'yishgan ekan shu filmni orqasidan militsiya aralashgan ekanmi qamalib qolganmiz oka qurollar bilan mahallada ans shunaqa eshitdi to'g'rimi ruxsatsiz endi qiziqqan bo'lganda u bor azizjon qiziqqan bo'lgan azizga yotoqxonasidami ko'chadami taksidami moshinadami oshxonadami tog'dami qo'liga mikrofon berilsa u juda ko'p ko'p takrorlaydigan g'azaldir she'rdiru satrlardiru u juda yam ko'p mana shundan boshlaydi aynan u qaysi satrlar qaysi e, she'r ha man onam takrorlaydigan bir she'r um, borda aka u she'rni ichida g'ij g'ij mehr bor g'ij g'ij deganda so'z topolmadim hozir ma'no bor ma'no bor yoki hayotga um, elitadigan so'zlar bor so'z bu sehr so'z bu kuch so'z bu qurol so'z bu o'ldirishi mumkin so'z bu hayotga qaytarishi mumkin so'z bu deyishadi ustozlar lekin mana shu satrlarda man ko'proq yashagim keladi qaysi satrlar o'sha boshqa olmaymiz plan baby farzandlik farzandsizlikdan umidingni uz biz farzansız, farzansız, yo'q <laughs> okay, plan baby tuz farzandsizlikdan umidingni uz ma'noi tushundizmi farzandsizlikdan bahorlar <laughs> <laughs> shamolin asraydi bahorlar <laughs> abduost aka shamolini asraydi hilollar <laughs> zilolin asraydi so'zni qarangda bahorlar shamolin asraydi hilollar zilolin asraydi buloqlar hilolin asraydi o'zingizni o'zingiz uchun asrang tiriklik eng buyuk inoyat sevgisiz yashamoq jinoyat azizim azizim bu dunyo omonat o'zingizni oilangiz uchun o'zingizni o'zingiz uchun o'zingizni aziz va muqaddas diyorimiz uchun asrang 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 tasando rahmatatta sog' bo'ling keyingi savolga o'tamiz galdagi savolim azizni birinchi marta g'ashiga teggan azizga birinchi marta og'ir botgan bir so'z bor o'sha birinchi marta nima sababdan og'ir botgan saida opamni o'g'lida jumash akani o'g'lida shuarni orqasidan yuribdida degan gap birinchi marta qachon og'ir botgan abduvosid aka harbiy litseyda o'qiyotganimda harbiy litseyda hozir <laughs> temuriylarni maktabi sobir <laughs> akamn umrlari uzoq bo'lsin ota onamni chaqirib man plastda turganimizda o'g'lingiz harbiy hayotga <laughs> ko'nikdi buni orzusi <laughs> harbiy bo'lish orzuyim chegara qo'shinlarida ishlash bo'lgan juda orzu qilganman otamni ham orzulari shu bo'lgan okamni ham shu uchun yoshlikdan sportga berib okamni ham shu sohada harbiy sohasida olib ketish bo'lgan lekin taqdir ikkalamiz ham boshqa sohadan ketdik keyin chaqirganda plastda o'g'lingizni san'atkor qilaylik qilaylik deb aytganlarde bu millatga elga oilalarga xizmat qiladigan yaxshi kadr bo'ladi oladigan filmlari harbiylarga bag'ishlaydi buni orzularini aytib berib o'tiradi man harbiy bo'lsam ham kinochi bo'laman baribir mana shu harbiylarga bag'ishlab kino olaman deb o'tiradi shuning uchun hozir vaqtni cho'zmaylikda bolani tezgina san'at oliygohiga beringlarda bola bo'ldi anaqasini sindirdi yes, nima ya bo'ladiyu odam katta kattayib ketgan yoshligda meni de. menini sindirdi uch kilometr to'rt kilometr bemalol yuryapti ertalab turadi joyini zapravka qiladi iltimos bu chegarada tursa ikkita anekdotga butun davlat sirini aytib beradi bu deb kulib hazil qilib <coughs> keyin otam aytdilarda shu yerda onam bilan otam aytgan gaplari aziz mayli seni san'atkor sanat qilamiz lekin san sani ko'tingdan yugurmaymiz biz tushundinga dedilar adam juda qattiq gapirdilarda sani orqangdan yugurmaymiz biza kechirasizlar biroz qo'pollashdim sani orqangdan yugurmaymiz adam onam demaysan biza o'zimizni orqamizdan yuguraylikmi o'zimizni elichra misol san'atkor qilib yo sani orqangdan yuguraylikmi tushundinga dedilar ayam ham aytdilar hech qachon saida rametova borib birov uchun farzandi uchun birovga yalinmas kerak tushundinga dedilar man san urishib qo'ysang borib sani urishaman bilasan a dedilar boshqa narsa militsiyaga tushib qolsang borishim mumkin lekin kinoga olinglar deb bormayman bola dedilar sen san bilasana man o'zim kelib bitta kiyimda samarqanddan kelib mana shu e, elimizni yurtimizni bir anaqasiga erishishga nasib qilyapti otang ham bir o'zi kelib lekin bola san agar shunaqa qiladigan bo'lsang man ikki kunda yana qaytarib sani olib kelib qo'ya olaymanan man aytdim hozir ham qolaveraman man dedim agar qol desalar man dedim manga anaqasi yo'q dedim biroz endi enchikayotgandirmanda dedim keyin sobir akam yo'q dedilar buni harbiy anaqa kinolar oladi bu olib ketinglar deb shu bilan estrada kollejiga direktor <laughs> o'sha payt harbiy litseyni maktabimiz direktorlari <laughs> keyin olib ketishdida o'sha yerda plastda qarangda niyatda baribir yaxshi niyat ishonch ixlos shu kungacha man iymonim komil shu narsaga balki iymoning hali to'lmagandir <laughs> deyishingiz <laughs> mumkin shu to'lganicha imonim komil uh, ixlos bu dunyoda sizga so'ragan narsangizni beradida ishonch yaratgan egamga ishonib обращаться qilsangiz beradi plastda turib qasam ichganman o'shanda xudo xohlasa man ota onamni mani deb kinoga chaqirishadi ye saidaxon sizni o'g'lingizmi deb qolishadi mani orqamdan faqatgina ko'cha ku'yda militsiyaga tushib qolsam borisharli lekin hech qachon kinoga ota onamni torttirmayman yuzini yerga qaratmayman va'da beraman va oladigan filmlarim harbiylarga bag'ishlanadi o'ynaydigan rollarimda harbiylarni o'ynayman man мотивационный aktyor bo'laman мотив san'atkor bo'laman man motivator bo'laman man qiynalayotgan bolalarga yordam berish uchun san'atga kiryapman boshqa maqsadim yo'q man harbiy bo'lisham faqatgina vatanimni bir zarrasi bo'lish uchun harbiy man patriotmanda auoi aka juda ham patriotizm yaxshi ko'raman vatanim ko'p bora mani ketishimga imkoniyat bo'lgan u yerdan alamzadalik bilan ketadigan joylarim ketmaganman balki bundan battari bo'lsa ketib qolishim mumkin deb o'ylaganman lekin allohim o'sha battarini bermagin deganman mani mana shu davlatdan chiqib ketishimga ko'p odamlar anaqa qilgan lekin chiqib ketishdaemas gap man borib keladigan bo'laman abduvosid aka boraman kelaman hammamiz shu musofir oka ukalarimiz ham boradi tirikchiligini qiladi qo'lida hunari bor ishini qiladi yana qaytib keladi bu unaqa tushuncha yo'q davlatdan chiqib ketding vataningdan chiqib ketding yo'q birodar san shu yerda tug'ilding bo'ldi sen o'zbeksan все та borib qayerda yashasang ham baribir shu shu diyorni odamlari bilan muloqotdasan muloqotdasanda все so, ildiz shu yerdaku shun uchun man hech qachon hech qachon allohim nasib qilmasin mana shu diyorimdan butunlay chiqib ketishga mana shu o'zimni bir ikki metr yerim nasib qilsin har bitta mo'min musulmon oka ukalarimizga nasib qilayotgandek va niyatimga yarasha ko'p filmlarda ota onamni otang shu inson o'ynayapti onangni shu inson o'ynayapti degan narsalar bo'lganda de, onam yig'laganlarda bolam esingdami shu va'da berganing shu niyat qilganing shu shu nima bo'lsa ham shunisiga rahmat deyman san mani yugurtirma agar onam bolam o'ynasin deganda bir yetmish foiz kinolarida mani o'ynatishardida man bolam o'ynasin shu geroy man tekinga o'ynab beraman desalar ham o'ynatadigan joylari bo'lgan misol demoqchimanda shu yaxshi niyat ekanda man hozir kibrlanib aytayotganim yo'q buni tagidagi yotgan narsa faqat abduvosid yaxshi niyat qilganim manga hamroh bo'lgan samolar man bilan birga nafas olgan va shu niyatimni yo'l bo'lsin filmida rahmatli riqsvoy aka muhammadjonovni <coughs> qaydasam muhabbat filmida misol uchunda ko'p filmlarda bo'lgan shunaqa voqealar qamara kamalovna saidaxon shu o'g'lizni shu bola o'ynaydi mana azizbek yangi chiqayotgan bola o'zimni o'g'lim hayotda deganlar probaga kelganimizda man уже o'i bo'lganman yo'q saidaxon o'g'lingizni o'ynaydi mana shu bola desa yo'q mani o'g'lim rostdan man o'zim tuqqanman desam qamara opa mundoq turdilarda чте серьезно s dedilarman yuzimga bir shapaloq hazillashib nimaga aytmading manga man aytdim shu kunni orzu qilgandim shu prefkusi tatib ko'rishi shu hissi o'zimda hissiyotni o'zimda bir his qilishni orzu qilgandim qamira aka rahmat sizga umriniz uzoq bo'lsin shu Şun, shunaqa hissiyotlarni nasib qilgan tushunarli aziz saida rametova bu, bu xalq uchun saida rametova saida rametova muxlislar uchun saida rametova aziz uchun saida opa bu, bitta oddiy ona и не просто oddiy ona много что saida opam aziz uchun boshqa farzandlar uchun ham lekin aziz qaysi qilgan ishlari qaysi qilolmagan ishlari yuragiga qo'shib tirnab yig'latadi izn qiynaydi qaysi qilolgan va qilolmagan ishlari onasi uchun aytsam ishonmaysiz bitta oyligimni olib kelib bermaganman qo'llariga onajon mana shu oyligim man shu duo qiling mani otajon shun, top shuni topdim mani duo qiling demaganman shu mani qiynaydi oddiy narsa sol uchun bor topgan olib kelgin deyishingiz mumkin lekin shu ish kar kar qilyapman hozi mana bu yerda kinoda bunaqa bo'lgan bunaqa bo'lgan kinoni deb mani deb o'tgan lekin bir og'iz oila olib kelib bermaganman e imatullohga olib borish birinchi orzuyim otam tuzalsinlar otam shu holatlarda bo'lsa ham olib borish manga g'oyibidan beradi ollohim ishonaman ota onamni kiymatullohga olib boraman man ishonaman shu ukajon qilgan ishlaringizni qaysilari yig'latadi qilmaganlaringiz hali oldinda bilmasam ota onamga loyiq farzand bo'lolmasam kerak chunki ular san'atda qiynalib topgan topishgan mehrni man juda oson topdimda ularni orqasidan juda oson topdim deb o'ylayman lekin odam o'ziga shu qiyin yo'lni ko'p ko'p holatda lekin man oson yo'lni tanladimda ota onamni nomidan foydalanib uni oqlay olmadim misol uchun o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bo'lganimda biroz oqlagan bo'lardim erina hol mukofoti sovrindori man bu davlatda bir kelgindidek o'zimni his qilaman bir orta bu yerda ora chorada kerak bo'lib qolsa ishlatib otib yuboradigan bir latta lattadek hisoblayman yomon bolani roli bo'lsa o'ynatib keyin yana chetda yurur bor bir og'ir yuki bor narsa bo'lsa o'ynatib bor endi pulingni olding o'sha yerda yurur degandek qarashadida uka okay? bir pulga sotib ololmaganmanda hol mukofotini ishonasizmi bitta moshennik okam bor o'shanga berib ham ololmaganmiz sheroz bilan juda alam qiladi uka okay, man xizmat ko'rsatgan darajadagi ishlamagandirman misol uchun uka okay. abduvosid aka balki u amerikada o'qib kelib o'sha yerda qolsam bo'lardi voz kechdim deganim rossiyada manga kuniga yuz ming dollardan berishardi shu yerdan voz kechib qoldim hto no qolding işte, ketganida kimga ki keraksan bu ota onangdan boshqa kimga kerakmi ki kimga kerakmi ki ayting ota onangizga keraksizda muxlislaringiz kerak kerak deydiyu lekin qani bitta san'atkor uchun muxlis yozadimi vazirlikka ozodbek akamga mana shu bolalar olsin xizmat ko'rsatgan shu bolalarni хотя бы nomzodga qo'yinglar xalq tanlasin или ovoziga qo'yin или mana shu bolalarga imkoniyat beringlar xizmat ko'rsatgan olishga şey, deb bitta de muxlis yozadimi muxlisingiz bo'ladimi yo'q muxlis u gap u aka okay? muxlisman unisiman bekorchilikda internetda короче chiqdi internetda aylandi короче счетga pul tushdi bularga bo'ldi bo'ldi o'tding ketding короче козел отпуения aka yo'q nafaqat man aka bunaqa san'atkorlar rosa ko'p который orzu qiladi lekin imkoniyat yo'qda дальше ketishga xizmat ko'rsatgan degan narsa bilasizmi bu qanaqa obro' bu qanaqa bu baxtku abduvosid aka nihol ko bermaydi aziz ramedov degan nom mehr bergan odamlarga u xizmat ko'rsatganda man ma uchun og'irroq aka okay, bu toshi bu gapda okay. aziz ramedov saida ramedova xalq suygan aktrisa shogirdlari xalq artistiku saida loyiq emasmi xalq artistiga нежели xatosi bo'lsa bir nima qilish kerakku nima endi bitta odam dushman bo'lsa sanga butun hamma dushman bo'lishi kerak emasku bitta odamga sal jaholatda sapchib qo'ygan bo'lsang hammaga ukajon manimcha ochiqlik davrida bugungi kunda borku yurtboshimiz imkoniyat berganlarda rahmat imkoniyat berganlari uchun bo'lmasa hamma bitta bitta surib qolardida aka agar misol shu inson bag'ri keng inson bo'lmaganlari shu insonga ham chiqarish kerakku to'g'rimi chiqarish kerak emasmi aka bugungi kunda bloger bo'lib yashashimiz kerak biza man uchun man uchun uyat joyi yo'q bloger bo'lib yashash man uchun yani, okay, umuman or joyi yo'q bloger xizmat qilyapti vatanga elga shu yoshlarga xizmat qilyapti shu vayner bolalar bloger bolalar misol uchun информационный blogerlar bor man uchun uyat joyi yo'q bu narsani akajon kinoni ham tushib ketdi deyolmayman zo'r ketyapti mana yana akajon bir bo'ladida period bo'ladi an tushundingizu anaqani ichi tozalanib chiroyli bo'lib period bo'ladi lekin yosh san'atkorlarga ulug'bek qodirovda nima mukofot borechnars yo'q ekan qaysi aktyorda mukofot bor kino aktyorda o'zbek kino презентовать qilish kerakku o'tirib arty dilnoza oldi faqat ha dilnoza dilnoza opa teatrdan olganlar dilnoza opa teatr aktrisasi lekin o'zbek kino klipda uh, umumanda nima nimaл davlat ishida ishlash kerak emasku xizmat xizmat qilish uchun to'g'rimi yo'q davlat ishida mani tushuncham balki noto'g'ridir bugungi kunda buaka davlat qaysi aktyorimizda bor yoshlardan ulug'bek adiz rajabovda nima bor shuhrat medali bormi bo'lsa kerak alisher uzoqovdachi akajon shu uchun iltimos siz ayting mana shu yosh o'sayotgan kino aktyorlarga хотя бы okay, aka o'ttiz yillik anaqa berishdida işte, hammaga bitta diplom berib qo'yishsa ham bo'lardi mana shu yilning eng kuydirgi aktyori yilning eng kuydirgi kadri shuni ham kuydirgi qilib misol uchun foydalanladigan bitta latta короче desa bo'lardiyu to'g'rimi berilmadi aka okay, bitta dona mundoy faxriy yorliq o'ttiz ming so'mlik faxriy yorliqni ko'tarib biz qanaqa baxtli yuramiz bilasizmi oiaka sizni faxriy yorlig'ingiz bormi man maktabdan bor maktabdan borm o'n birinini bitirguncha olganman man ho'p четкий tvham mana shu blogerlarni ham ichida bitta organizatsiya bo'lishi kerakku yilning eng yaxshi blogeri yilning eng yaxshi инфорmаtционный blogeri a misol хотя бы shu bo'lishi kerakku bir nima хотя бы kampet siz yilning eng zo'r oqani siz desa anvi ham deydiyu ozodbek ahmadovich mana shu bu yil mustaqillik bayrami arafasida cho'tki tv boshlovchisi vazir rametovga deb alohida bitta bering aka shuni ham olib chiqib aytaman haqiqat bor ekan bering bir nima bering biz sizni yaxshi ko'ramizbiz sizniб sizni qo'shiqlarigizni yig'lab eshitamiz yig'lab aytamiz xudo xohlasa nasib qilsin azizugngi kunga qadar uszoz umringiz uzoq bo'lsin shunaqangi bir holatlar ochiqlik davrida aytib oldida shunaqangi holatlar o'tdiki kesaman dedingizu aka okay, bu gapni' yo' kes lentani bir olib ketib qolsa o'g'irlab o'g'irlab shunaqa jarayon o'tdiki ilohim ortda qolgan bo'lsin saida opam ozgina bemor bo'lib qoldilar betop bo'ldilar <laughs> lekin le. ortda qolgani rost bo'lsin azizga befarq bo'la olmaydi farzand baribir har bir olgan nafaslarida har bir jarayonda yonlarida bo'lgan aziz o'sha jarayonda ham qanaqadir hisqi fujur fisqi fasod mish müş mishlar bo'ldi eng og'ir botgani qaysi bo'ldi lekin onam xasta bo'lgan paytlari mana shu turkiyada agar shular qarashmaganda onamdan ayrilib qolardim turkiyaga ketishgan shu jaloliddin mangu berdi filmi bilan ruhlari shod bo'lsin shu shu filmdagi bolalar opa yuring opa yuring qizlar rayhon opam feruzalar yulduz hammaligide farhod akam olib borishgan man buyra rosa boring desam yo'q bordim oddiy anaqa ekan deyishdi shularga rahmat deyman shular rosa qo'llab quvvatladim kim bildi kim bilmadi onam ovqatni dasturxonni ustida har doim qo'llarini duoga ochganda shu skritый kamera qo'yib qo'ysak ham misol bu narsani ko'rsatsa bo'ladida o'zi deyman hammadan oldin shularni bir eslab shularni oilasiga tinchlik xotirjamlik so'rab duo qiladilarda o'zi biroz intervyular bo'ldi duosida keyn shu intervyuni ulardan xafa bo'lsam endi xuddi sizdan xafa bo'lgandaa holatda ertaga balki tushunarman katta bo'lgandan keyin abduvosid aka ular ham bekorga bo'lmagandir jiyanlarini intervyulari bo'ldi jiyanlarida ham ozorlik borda qalbida o'sha ozorlik o'tib ketdida abduvosid aka o'sha aytib oldi bo'ldi chiqib ketdi odam to chiqib ketadida unga ham rahmat shuni chiqarganlarga rahmat abduvosid aka shuni ichidagini chiqarib olganlarga rahmat chiqib ketdida bo'ldi endi ichida yomon niyat qilib yurolmaydi chunki chiqarib bo'ldi uni xalq bildi analiz qildi kim haq kim nohaq to'g'risida aziz va muhtaram elimiz analiz qilib bo'ldi shu ham behikmat emas ekanda o'sha şey, bitta soniya bo'lar ekanda hammasini bo'ladiyku vatanimizda hammada tozalanish bo'ldida bitta dunyoda de deganim hammani oilasida hammani uyida hammani shunda ham g'iyn demadim onam ham g'iyn xatoni o'zimizdan qidirdik o'yladik man onamga tushuntirdim onajon sizga aytgandim vaqtida kelishib oling degandim iltimos siz katta bo'lib uzr so'rang degandim shunda kichkina tushunadi bir xil soniyalarda hali bizada unaqa odob yo'q hali unaqa tarbiya endi kirib kelyaptida akajon degan katta uzr so'rab kichkina keyin uzr so'raydigan davrda kichkina o'zi kelib tushunmaydida uzr so'ragani yosh katta odam asalim jonim shakarim biroz uzr biroz mandan o'tib kichkina uyalganidan qayerqa o'zini qo'yishini bilmay keladida biroz dilini og'ritib qo'ysam o'zim uzr so'rayman en srazi endid shu bilan yopilib ketadida u bir umrlab yuradigan odamlar bor aka yigirma yillab yuradigan odamlar bor mani shunaqa qilgansan shunaqa degansan deb yigirma yil qarg'ishda yurasizda bu yomon narsa duo o'tgan qarg'ish ham o'tadida abduvosid aka buni ahli ilmlar ustozlar bilishadi to'g'risida buni bir dunyoni anaqasini tushunadigan insonlar tushunadi qarg'ish juda yomon narsa ekan abduvosid oldin man bunga juda yengil qaragan ekanmanda lekin siz aytgandek biroz sahiylik kayfiyati ruhiyati mani qutqarib kelgan ekanda biroz birozgina xalqimizdan so'rayman duo qilinglar mana shu suhbatimiz jarayonida ikkita duonglar kerak bo'ladi tez orada aziz ramedov otasi bilan onasi bilan makkava munavvaradan suratlar va videolar tashasin bu bitta yaxshi niyatimiz ikkinchisi saida opa siz o'zingizni ehtiyot qiling aziz ramedovni eng kichkina farzand to'yida ham o'zingiz bosh bo'lasiz duo qilib qo'yasiz allohu akbar endigi ya'ni yakuniy savolimni baytaman aziz yakuniy savolimdagi man ta'kidlab o'tadigan biron soha qolib ketmasin faqat bugungi kun televideniyasi bugungi kun ijtimoiy tarmog'i bugungi kun radiosi bugungi kun teatri bugungi kun kinosi avvalgilardan nimalari bilan azizga farqlanyapti ochiqligi bilan qaysi birini bugungi kunda juda ko'p ochiqlik bemalol erkinlik fikrni ochiq etish odam bilasizmi qanaqa qiynab qo'yadi bu narsa bu narsa odamni yeb qo'yadi bugungi kun kinolarida bugungi kun kliplarida bugungi kun vaynlarida bugungi kun ijtimoiy tarmoqdagi teatrlarda hamma yoqda ochiqlik bemalol Bi, bir problemani mana million chiqyaptida aytyapti problemani aka mazza qilib ko'rasizda ana muammoni ustidan kulyapti hech bo'lmasa shu chiqib ketyoptida odamni ichidan şey, ma, o'sha man sizni siqib turadigan narsa chiqib ketyapti man millionga rahmat deyman balki fikrim biroz yoshi ulug'larga yoqmas man uzr so'rayman avvalambor lekin shu bolalar ham uh, mana shu juda ko'p holatlarda xizmat qilyaptida man Ma, vaynerlarga rahmat и hozir teatrlarda odam juda qaytgan mana dilnoza opam onajonim o'ynaydigan andishali kelin spektakli muqimiy teatrida uh, alisher navoiy nomidagi opera va ba, balet teatriga tushib turaman o'sha teatrga juda odam qaytgan akajon juda bir beshta teatrga aylanib tushib turamanda bir bir ko'p emasdir lekin opera teatriga tez tez borib turaman alisher navoiy operada panoramada kecha yangi e, nomini uzr biroz yodimdan ko'tardim unutdim panoramani yangi nomi nima alisher navoiy alisher navoiy qo'yildimi manimcha adashmasam shunqa qo'ldimaa deylik bu eski panorama eski panoramada qanaqa bir o'zgarishlar bo'ldi agar kirgan bo'lsanglar kinolarimizda ham kecha mana premyeralarda joy to'lgan yani. onam juda maqtab keldilar bolam juda va kinolarimiz dunyoga chiqish boshlandi дистрибторский bizada ochildi bemalol uh, o qo'shni davlatlarga butun dunyoga yevropaga amerikaga rossiyaga kinoingizni olib sotsangiz bo'ladi hozir shunaqa imkoniyatlar yaratildi shuncha narsa shuncha million million puling bo'lganda ham man manda shunaqa anaqa bitta davlat de mukofoting bo'lmasa bir tiyin ekansanda xullasho to'yga borganda nima deb e'lon qiling deydi deydixalq suygan deb e'lon qiliboavering deyman hop <laughs> bugungi kun bilan kechagi kunni farqi televideniyada nima bo'lishi mumkin qoraqalpog'iston xalq artisti jenisbek aka xalq artisti oldilar <laughs> yo'q şey o'sha farq Televideniya sohasidagi kechagi televideniya bilan bugungi televideniya televideniya televideniyada ochiqlik boshlandi reklamalar ko'paydi Uh, madaniyat kanalida ham chiqib reklama ketyapti madaniyat va ma'rifatda mana shuni olsangiz ikki soatdan keyin sizni uyingizga доstавка bo'ladi tepasiga bundoq qarasam madaniyat va ma'rifat kanali хотя madaniyat va ma'rifat kanalida do'ppi soat <laughs> baraka <yetofkar. laughs> Yo, topgo'r yo'q to'g'risida do'ppi milliy artelde hech bo'lmasa yo'q misol deymanda milliy do'ppilarimiz туристический kompaniyalar bugungi kunda milliy do'ppilarimizni d или milliy chust pichoqlari bu pichoqlar sizni ovqatingizni e, uzr kimni telefoni misol va ma'rifat kanalidan chiqib olib bu ziraklar brilliant yangiliklar <laughs> shu aka xullas lekin zo'r tv sevimli e, f anaqa yigirma to'rt yorib tashlayapti milliy biroz o'rtada anaqa qilyapti sevimli zo'r tv e, yigirma to'rt kanal vashe tindirishmayapti like. okay. lekin aka ishoning mana shunaqa ketishyapti bolajon biroz tushib qoldi man analiz qilamanda milliy mana bunaqada bir tushadida tushundigizmi bittada oladi yana bir tashlab beradida qolganlarga yo'l beradida yana man yetishmaa buyoqqa man deydiyu yo'q milliy man milliy mani uyimda man shunaqa deb bilaman milliy kanal man nima proyektda ishtirok etishsam иli ishtirok etayotgan bo'lsak oilaviy faqat milliyda milliyga uyimda kiraman ishonasizmi uyimda yurgandek hidini bir anaqalarini anaqalarni tanib olganmanda ho'p savollargaa g'ibatlashdi aka savollarga javob uchun katta rahmat aziz savollar nihoyasi yig'ilayotgan ekanda Men tuzgan savollar nihoyasiga yetdi endigi navbat keyingi blogimiz bu muxlislarga savol yo'llang degan savol yo'llashgan ular yo'llagan savol hammasini beraman deb va'da berganman va unga savolga javob sizdan olaman man savollarni e'lon qilaveraman siz kameraga qarab ana shu savolni egasini ko'rib turgandek javob beraverasiz hodjiyev shuhratdan assalomu alaykum sho ijodkorlari va azrametov ishlaringizga omad savollarim bor edi birma bir o'qiyman ma'qul ko'rsangiz o'qirsiz ho'p bo'ladi aynan ayni kundagi reytingingiz o'zingizni qoniqtiradimi birinchi savollari davlat mukofotim yo'q qoniqtirmaydi ikkinchi savollar orzuyingizdagi rolni o'ynadingizmi yo'q alpomish rostdan orzuyimdagi kino va rol alpomish dostoniga film olish va o'zim o'ynash keyingi savol san'atkorlar san'atkorlar orasidagi do'stlikni qadrlaysizmi qaysi san'atkor bilan do'stsiz sir bo'lmasa e, san'atkorlarni orasida san'at deganda bilasizmi juda ehtiyot bo'lib murojaat qilaman san'atga o'ymakorlik ham kiradi shuning uchun san'atdagi shoirlik kiradi san'atga juda ko'p jabhalar e, kiradi shuning uchun san'atdagi hamma aka uka opa singil ustozlarim do'stlarim hammalari bilan qalinman hammalari bilan sirdoshman birontalari yo'qki man ular bilan sirlashmasam yo'q tushunarli xudo xohlasa yaqinda ota bo'lasiz farzandingizga qanchalik ahamiyatli <laughs> bo'lasiz va uni tarbiyasi o'zingiznikidek bo'lishini istarmidingiz javob uchun oldindan rahmat bitta odamdan shu savol hammasi kelgan endi boya aytib kind o'tganimizdeki of, uh, bolamni tarbiyasi mendaki bo'lmasligi bu bo fakt nega desangiz bugungi kundagi odob uh, boshqa bugungi kunda uh, islom juda ham chuqur uh, kirib kelyapti ko'z tegmasin shuning uchun qo'ni qo'shnilarni o'zi man e'tibor bermaganda ham farzandlarni odobli qilib tarbiyalab qo'yadi bizani paytda juda bir uh, boshqacha edi aka jaholat okay? ko'p edi jaholatga imkoniyat ko'p edi hozir har uh, ikkita qadamingizda uh, jaholatdan uzoqlashishga imkoniyat ko'p shuning uchun man ahamiyatli bo'lsam bo'lmasam bu inshaalloh karim bu millat bu diyor bu davlat farzandimi mandanda baxtli mandanda odobli mendanda uh, ibratli qilib tarbiyalaydi man bo'lishim inshaalloh allohimdan so'rayman man e'tiborda bo'lsam ishda işte bo'lib qolsam ham demoqchimanki shunaqa tarbiyalaydi deb ishonaman bu nafaqat ishonishim shunga qarab kelyapmiz va ko'ryapmiz o'zimiz baxtiyor rashidov assalomu alaykum aka siz kinoda olifta bolalarni rolini juda ham zo'r o'ynaysiz yoki rahmat hayotda ham o'ziz shunaqamisiz javob uchun oldindan rahmat dedilar endi kinoda ko'rgandan keyin hayotda shunaqa ko'rinib qolsangiz kerak yo balki oliftaman u endi abduvost siz bilasiz bilmasam ho'p botirjon o'n to'qqiz oltmish bir assalomu alaykum shuyegataan aziz do'st haqida aziz aka do'st haqida nima tushunchaga egasiz javob uchun oldindan rahmat ayajoningiz bilan dadajoningizni de asrang debdilar do'stni o'ziz e, tanlamaysiz do'st sizni tanlaydi do'stni alloh azza jaa sizni e, bugungi kungacha qilgan amallaringizni yo to'g'irlashga yoki mukofotiga yuborsa kerak deb o'ylayman har doim kelgan odamlarga beradigan savollarim bor navbatchi savol o'shalarni beraman aziz ramedov bilan suhbat qilamiz deb reja qilganimizda azizni xayolidan o'tgan edi mana shu savolni bersak edi bost akam deb lekin man bermagan savol bo'ldimi berdimmi yo'q boy furash furajkangiz yoqyaptiberdimmi savollarim hammasini beri eng yoqqan savol bergan savollarim ichida elimizdan so'radingizu duoh shu yoqda ilohim ijobat bo'lsin eng yoqmagan savol bo'lmadi bo'lmadimi ho'p bugungi kunda internetda faoliyat yuritayotgan kanallar orasida yaxshimi yomonmi farqi nimada sezildi ochiqlik bor aka boshqa intervyular ham man hurmat qilaman ularni ularni yo'nalishi boshqada boya aytganimizdek har bitta kanalni yo'nalishi bo'lganda sizni ham o'zingizni yo'nalishingiz bor siz birdaniga otash bo'lib chiqdingizda anaqada internet platformalarida otash bo'lib chiqdingiz ana otashing bormi deydiyu olov bo'lib chiqdingizda o'zim aytyapman aka shu voqeadan keyin ham baribir kuzataman o'zim faxrlanaman endi birdaniga aka birdaniga bo'ldida tan oling kanalingiz birdaniga ollohdan birdaniga bo'lganda deb bo'ladiu o'z gaplashganingda miang qo'zg'olon qiladiyu ichida keygim keldi aka o'zim oxiri напрашиваться qildim esingizda bo'lsa oxiri akajon man уе tayyorman intervyuga borsam maylimi dedim sevimli kanalda esingizda bo'lsa olloh nasib etgan yetganiga shukur bizni manzildan bizni kanaldan hech kim quruq qo'l bilan ketmaydi va'da beraman mana shu yil yakuniga qadar xudo xohlas xohlasa plan babd xudo xohlasa yaxshi niyatda bu faqatgina kasal kasalvonlar uchun muammosi borlar uchun emas sog'lomlar uchun sog'lomlar uchun ham sovg'amiz siz uchun plan baby uzdan mamalin va spirolin bu bad dori vositasi emas bu sog'lomlar ham foydalanishi mumkin yaxshi niyatda beryapmiz azizbek xudo xohlasa sog'lom insonlar ham farzand qilayotganida quvvat bo'ladi deb eshitdim s aka agar demak mana shu sovg'amiz ham alohida sizga marhamat mamalin va spiralin uh, va yana Ulan bir narsa e rahmat kattakon Oxygen development modern sergelidan xudo xolisi bolalik bo'lib ko'paysangiz azizbek inshaalloh baland qavatli imoratlar uchun shaxsan sizga xohlagan paytingizda borishingiz mumkin 15% besh foizlik skidka eng zo'r modern Sergili mana shu kompaniyadan rostdan ha rostdan skidka mana bu ham sovg'a voy alhamdulillah zo'r va albatta yana bir bor ta'kidlab o'tamiz aziz bizni tomosha qilib turganlar biz volidam restoranida suratga oldik suhbatdoshimiz aziz rametov edi man har safar aytadigan gapim bor edi bilasizlara har bir mehmonga aytadigan so'zim shunday bo'lardiki aziz yoki bo'lmasam boshqa mehmon bo'lsa ham sizni kuzatadigan musofirdagi do'stlarimiz bor va albatta muxlislar bor <laughs> ularga tilak va niyatlaringiz deb murojaat qilardim azizga bu safar bunday murojaat qilishimdan biroz boshqacharoq murojaat qilmoqchiman ha ham kuzatadigan muxlislar bor musofirdagi tomoshabinlarimiz ham bor ularga ham atagan tilaklari bor <laughs> lekin azizdan bitta alohida iltimosim onangizga niyatlaringiz va muxlislaringizga onalarimizga aytay abduvosiz aka hozir yig'latasiz mani yerdao'tkazib olibkr musofirdagi onalarimizga mani xolalarim musofirda uh, amerika qo'shma shtatlarida rossiyada qarindoshlarim uh, juda ko'p musofirda ular eson omon farzandlarini nabiralarini bag'rlariga kelib olishsin hozir butun dunyo bir biri bilan musofirchilikda ishlaydi dunyo kezadi baribir bu bu yaxshi narsa dunyo ko'rgan o'zimizni ham mana chet elliklar ko'rasiz hali xudo xohlasa mana shu besh yil ichida judayam judayam katta o'zgarish ko'ryapmiz yetkazganiga shukur shukularga ko'rsatganiga shukur musofirdek aka ukalarga qalbinglar hech qachon o'ksimasin mana uh, shu ochiq aytaman qishloqda uh, bir dalada bir uh, oftuda yurganinglardan uh, o'sha yerda to'g'risida dunyo kezib bir rossiyada amerikada yevropada bir yangi atmosferada yurgan boshqacharoqda baribir shu yerda ham misol uchun shaharga kelishga intilardingiz baribir misol kim qishloqda kim qoladi deysiz hamma ham qolavermaydi misol uchun siz bilan menga o'xshagan misol inson baribir shaharga talpinaveradi qishloqda katta bo'lsak ham man o'zim qishloqda katta bo'lgan bo'lamanda qishloqqa olib borib qo'ysa hozir yashayman hozirgi kallam bo'ladi lekin kelgunchagi kallamda yashamasdimda chunki shahar shahar dedim hozirgi kallam bo'lsa tagimda moshinam bo'lsa qishlog'imda bir hafta yashab bir hafta syomkaga kelgan bo'lardim deyman xonadoninglarga eson omon qaytib kelib olinglar noshukurlik yomon narsa o'zing shu yerda bo'lganingda ko'rardi ukam deyishligi mumkin men ham bo'lib ko'rganman man ham yashab ko'rdim yashab ham ko'rdim eplab ham ko'rdim yana qaytib keldim yana qaytib ketaman inshaalloh tez kunlarda borib yana ishlaymiz yana cho'llarda misol uchun bizaniki ham syomkada aka bir misol uchun oltin konini qazayotgan odamni o'ynasangiz to'rt oy oltin konni qaziysizda o'sha yerda misol uchun demoqchimanda yana ketasiz yana boshqa odamga bitta kabinetda o'tirmaymizku biz ham shuning uchun gapirayotgan gapimga uzr so'rayman va iltimos qilgan bo'lardim tez tez kelib turinglar uyga kartadan pul jo'natib turinglar rahmat aziz bang'illatib kommentariya bilan layk bosasizlar voydan restoranida suratga oldik kanal nomi chutki tv ismi Mabduosat, rejisyor jamshid maqsudov produser <laughs> xo'shid mahsudov keyingi safar <laughs> yana boshqa mehmon bilan sizlar <laughs> bilan ko'rishamiz xayr salomat bo'linglar